Oyijonga 3 marta qildim. Xo'p, demak, jgutni kiyim ustidan bog'laymiz. Bular juda nozik nihollar. Qo'llarni ortmasdan qilamiz. Isming nima qizim? Teskarisiga boradi. Ruqiya. Ruqiya, necha yoshsan? 21. Xo'p, uyda kimlarga qilding? Qaynonamlarga. Qarang. Qaynonalariga qilibdilar. Xo'p, qarang. Shpritsning iynasini ochganimizdan keyingina ko'zini to'g'rilaymiz. Ninasini alishtiringlar. Almashtirdik. Demak, как shpritz tushirganda ushlab olasiz. Ushlang. Spirtli paxta bilan tomir yo'nalish bo'yicha artasiz. Arting. Qattiq, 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 qattiq artamiz. Endi terini taranglashtiramiz. Pastdan taranglashtiring. Taranglashtiring. Xo'p. Endi qarang, mana bu yerga tegib ketmang. Xo'p, doriga ahamiyat bermang. U terini ustida qolib ketadi. Yo'nalish to'g'rilaymiz. Ketdi, keling.